Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xonanda Kaniza Luiza Rasulovadan tilini qisqaroq qilib yurishini talab qildi. Bunga aktrisaning u haqidagi fikri sabab bo'lgan. Aktrisa Luiza Rasulova YouTube'ga bergan intervyusida Kanizani keraksiz joyga burnini tiqadigan xonanda ekanini aytib o'tdi. Kaniza ushbu intervyudagi fikrlardan so'ng o'z munosabatini bildirdi. U aktrisadan asl yuzi ochilib qolmasligi uchun tilini qisqaroq qilib yurish kerakligini aytib o'tdi. Oxirgi paytlarda bu qizning hamma joyga burnini suqib yurishiga guvoh bo'lyapman. Haqiqat go'yman deb keraksiz joylarga burnini suqib ko'p gapirib qo'yapti. Kerakmas joymas u, kerakli joyga burnimni suqib gapirib olsan, asl basharing ochilib qoladi, tilingni qisqaroq qilgin, deydi Kaniza Luiza Rasulovaga javoban.